yosh kattalarga, yosh kattalar yaxshiki ko'p yuradigan bo'lsa, oyoq og'riydi kattalarni. O'shalarga olinsa zo'r. Bunaqa narsa lekin yo'q. Bunisi 22 dollar, bunisi 20 dollar narxi. 240 dan beryapti narxini. Bittasini olaman dedigan bo'lsa, narxi 498 pashti 2 barobarga yaqin narx aytayapti. Mana kichkina modellari biz uchun ko'proq qiziq. Ayollarning yuzini tozalaydigan shunaqa mahsulotlar. Okay. Yuzmi, qo'lmi? Hamma joyi tanani. It's more for face, yes. Yes, yes. Because how you can use it? Put some cream in there. Okay, ha. Krem surkab olib, ayollar qanaqadir krem foydalanayotganda, kremdan ustiga qo'yib olib turib, bemalol yuzni tozalab, buni hisoblar ekan. Erkaklar ishlatsa bo'ladi, deyapti. Endi bu yerda endi baribir erkaklar ishlatishi mumkin. Yuzni tozalash uchun, chistka qilish uchun. Okay, bu yerda har xil rejimlari bor ekan. Comfort, soft, normal, strong deyapti. Narxini 39 dan deyapti. 5 dollari 43 sentdan deyapti. Narx qanaqa, narxini yozib qoldiringlar, izohladi. Shunaqa narsa ekan. Mana bu narsa lekin yumshoq. Ya'ni yumshoq, yuzni tozaladigan moslama. Menimcha O'zbekistonda endi kirib kelgan bo'lishi mumkin. Mana variantlari bor ekan, iskro variantlari ekan. Bulari juda zo'r emas deyapti. Nimagaki yuzni yaxshi tozalaydi, lekin yon tomonda, burunni yon tomonlari yoki bo'lmasam ba'zi joylarda yetib bormas ekan. Mana bu anaqasi tuzilishi tappero. Shuni hisobiga anaqa yetib bormadigan joylargacha ham bemalol mana burundan yoki bo'lmasam bo'ylarni qaydir quloqi yon tomonlari hamma tomoniga foydalansa bo'ladi deyapti. Shu udobni 3 dollar 5 dollari 45 sentga qanaqa narx yozib qoldirasizlar? Biz mana massajyori narxini ko'zlikini for ace. Yes, for yeah. Ice. Oh, for. Okay. Is it how much? Biz shu narsani 16 dollardan 22 dollargacha ko'rgandik. Hozir ko'ramiz. Bu yerda narxi nech bor? 18 dollar ekan. Biz 16 dollardan boshlab narxini bundan oldin Canton Vistafaga borganimizda bu narsani chiqargandik narxini. Xuddi shunaqa. Ko'zni massajyori. Forehand. Is it working now? Working. Okay. Qo'l massaj qiladigan. Buni sen ko'rmagandek, boshqacharoqni ko'rgandek menimcha. Ket, qo'l massaj. Zo'r ekan. Yeah. Very good. Zo'r ekan lekin anus. That's all? Ah, war, yeah. Continue. This is my how much? 145. 20 dollar ekan. 20 dollar. Lekin zo'r ekan. Oyog'inikini 23 dollar deyapti. Ha, oyog'iniga qarashib ko'ringlarchi. If we walking the wearing long. Yeah. If you're biz buni yosh kattalarga, yosh kattalar yaxshiki ko'p yuradigan bo'lsa, oyoq og'riydi kattalarni. O'shalarga olinsa zo'r. Mana bu yerdan oyoq yechib o'tirishi ham shart emas ekan. Shu yer o'zida massaj qilish boshlaydi. Also have heating hot. Okay. Zo'r ekan. Ham qo'ldan, ham oyoqdan massaj olish. Bu zo'r ekan. Mana bu zo'r ekan lekin. Ishlash. Mana bu o'chiramiz. Bu na bir xil. U to'xtamas ekan bu. It's for leg. Same. Bu mana yomon ekan lekin qisishni boshladi hozir oyog'i. Two color. Ah, okay. Can you use here and here also? Same company. Yes, same. Which one is better? This one or this one? Same. Just the color different. Okay. Maybe lady like the power. Yeah, okay. Bu yerda faqat rangda farq qiladi deyapti. Bunaqa rangi ham bor ekan. Bir xil onadigan bo'lsa, qo'lniki bilan oyoqnikini shuni olsa bo'ladi. Bunisi 22 dollar, bunisi 20 dollar narxi. Qishda foydalansa bo'ladi deyapti. Qizdirib beradigan funksiyasi bor ekan bu yerda. Masalan, tashqari, ya'ni bosib qo'yilsa,
issiq beradi chun. Yeah, you can do some cream if you wear finger wear dry. Okay, okay. Mana menga je qattiq ekan. It's strong, you put strong? Yeah. Oh, it's very strong. If you know what's strong, you can list. Okay. Ah. Bu yerda yaxshi kamatatsa bo'lar ekan. Ha, okay. Ha, endi sal bo'ling normal. Hozir boshidagi shuna qattiq qo'yib qo'ydi, oyoq qattiq massaj qilish boshladi. Bunisi bo'lmaydi. Everybody different. Yes, yes, yeah, power. Yeah. This one how much did you say? 165. 165. Yeah. 23 dollar. 23 dollar. Issiq edi. Biz narsa ekan emasmi? Biz O'zbekistonga kerakli narsa ekan. Buni ishlatib ko'ramizmi? Okay. It's a which temperature here we can put? This one? Yeah. But euro your this one. Okay. Adapter. Yeah, adapter adapter we need. Lekin tuzilishda juda ham chiroyli ekan-a. Uyga, ofislarga qo'ysa bo'lar ekan. Ham bor mana sensorlari boshqa. Ha, sensor. It's working. Yeah, yes, I have same time LED. Okay. Here price how much? Bizda o'zimizda kakras kerak edi bunaqa narsalar. Mana bu chim. Mana bunaqa narsa bor ekan, mana bunaqalar ham bor ekan. Bu kichikroq versiz. It's small, yes. Yeah, small and the 200. 25. This one. Small. Small. It's big? Yeah, big just that. Yo'q. Agar kichikrasining narxi 205 bo'ladigan bo'lsa, qimmatroq. Bu degani hozir 29 dollar beryapti kichikrasini. Bundan kichikroq variantini. Hozir buni so'raymiz. This model. 33 dollari 43 sent beryapti. 240 yuan beryapti narxini. It's one piece. One piece. One piece. Yeah. Okay, we will take if more. No, I give you the wholesale. Wholesale. Okay, okay. Yo, ma sanga unaqa narx bermayman. Bittalik narxni bermayman deyapti. 240 dan beryapti narxini. Bittasini olaman deydigan bo'lsa, narxi 498 pachti 2 barobarga yaqin narx aytayapti. 70 dollar beryapti. Bittasini narxini. Bu nima funksiyasi bajarar ekan? Istadi-da. Istadi. Faqat istadi. Here only yozar. Here only hot. Yeah, only hot. Only hot. Yes. For winter. Okay. Mana bu narsasi. Is this one? What is this? This one camping. Huh? Camping light. Camping light. Okay. Fonus. Fonus ekan. Bu yerda fonus and microphone, speaker, yes, here. Ha. Qarochi tepasi yonadi, pastda. Bu anaqa. Telefondan yoki bo'lmasam kompyuterdan nimadir ulab qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda speaker bor, kolonkasi bor ekan. Bu yerda menimcha qancha foizligini ko'rsatib turadi. Lekin dizayni chiroyli ekan. Ushlab yursa bo'ladi. Mana nima narsa ekaniga qiziqib qoldim. Yes. This one how much? Fonus. This one wholesale for 126. 126. Every can spray. Oyun 7.5 dollar deyapti. Ha. Osa. Yo, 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 light. Buni yonasi yonadi, yonadi ham. Power bank. Ham power bank, ham fonus, ham. Okay. Bunaqa narsa lekin yo'q. Power bank here. Power bank here. Okay. Qancha dedim? How much did you say? 726. 126, yes. 126. Yes. 126 yuan deyapti. 17.5 dollar bo'ladi. 126. Okay. Also has speaker. Okay. How we can charge it? Here. Yeah, here, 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 here. Power bank and 7200. We can use like power bank too. Yeah, yeah. Oh, really? Also power bank. Yeah. And speaker. Yeah, speaker. Qarochi, uchtasi birdan ekan. Ham fonus, ham power bank, ham speaker, ya'ni kolonka sifatida. Mana qarang-a. Ham zaryad oldirsan bo'ladi bu yerdan. Xo'p, ham zaryad beradi. Ham power bank. Vobshe zo'r narsa ekan-a. Bunisi lekin zo'r. Bu narsa haqiqatda kerakli narsa deb o'ylayman. Ajratsa ham bo'lar ekan uni. Ko'rsatib berasiz? Ha? Ajratsa ham bo'lar ekan. Power bank qilib ishlatsa ham bo'lar ekan. Ha, ha. Ichidan oldi, bo'shatib berdi. Ha, mana. Mana. Power bank.
ham chiroqi ham bor. To'rtta sevardashkili bu. Zo'r ekan lekin. 17.5 dollarga qimmat demoqchi edim, lekin buni power bank eshitgandan keyin narxi zo'r. How many here power bank? 20,000? Yo, capacity 7200 ekan. Kamroq ekan lekin power bank. Okay. Assalomu alaykum o'g'ragan. Mening nomim o'g'ragan lekin. Nima bu qimnaqa? Bilmadim, lekin kachestvasi ham shunga yarashadi. Bu 8-8 gram bor, 8-8. $75 $10 ham bersa kerak, 70 ham bersa kerak, $10 ekan mana. Mana lekin 600 gram примерно. 600 gram. To'g'ri, mana bu modelni ham modellab turibsiz. Shunday yoqyapti menga. Shunday yoqyapti. O'zi o'tib qoldi, qachon chiqdi? Qarachi, mana modeli. Mana kichkina modellari. Biz uchun ko'proq qiziq. Og'irgina. Og'irgina. Lekin nomni ko'tarib yursa bo'ladi. Nima? Zo'r ekan, lekin kalonkani pastida kalonkada. Qanaqalar bo'lish kerak bu? Lekin rang kollaboratsiyasi zo'r qildi. Ranglarni zo'r ishlagan. You know what in here? Pasta bandro. Kimni qarang? Zo'r chapdi. O'g'irgan bu yo'q. Mana qarang. Ey, buni sangi. Zo'r ekan-a? Ey, bimi. Ey, bimi. Siz banchkili o'g'a, yo'q bo'ldi, yopyapti. Ha, o'zi eng oxiridamiz. Buni menga 900 dollar dedi bo'ldi. 90 yuan deganda. 90 yuanimiz qancha? 90 yuanimiz. O'sha mashinani 90 yuan dedi. 9 dollar deb men deshib ketdim. 90 yuan. 12 dollar 54 sent. 12 dollardan ekan shu.